Tohir Malini qaysi bir kitobida tabiatga murojaat qiladiki, ey tabiat deydi, axir sen ham onasan-ku, sen nega onalarning ko'ziga yosh berding, nega endi onalar yig'lashi kerak, kechalari shirin uyqularni bezob qilib beshik tebratib alla aytgani uchunmi? Yoki farzandlarga oq sut bergani uchunmi? Nega sen onalarga yig'ini ravo ko'rasan? Mushtifar munis onalarimiz yig'laganlarida nega yuraklarimiz ming pora bo'lib uzilib tushmaydi? Tohir Malik haq. Dunyoda shunday ulug' bir siymo borkim, bu siymo oldida biz hammamiz ham bir umrga qarzdormiz. Bu siymo ona. Ona farzandga qalb beradi, sevgi ato qiladi. Agar farzandga biron narsa bo'lsa, balogardon ona. Ona iztirobini chegarasi yo'q. 9 oy bizni ko'tarib, 2 yil opishlab, kasal bo'lsak shifokor, yiqilsak madadkor bo'lgan bu ona. Ona degan so'z yurak tubida dengiz ostidagi marvaridday har doim pok saqlanib turadi. Hammamizni ona tuqqan, osmondan sangullab tushganimiz yo'q, yerdan qo'ziqorinday chiqqanimiz yo'q. Osmondan bir yulduz uchsa keksalar aytadiki, ana kimdir qazo qildi deydi. Lekin Abdulla Orifni to'rtligi bor mazmuni, agar o'sha uchgan yulduz kimnidir onasi bo'lsa, nega osmon qulab tushmaydi deydi. Bu onalarni yuksaklikka ko'tarib aytgan so'zi. Ona qaniydi tabiat qo'lidan kelsa abadiy etolsa seni umringni. Rozidim onajon, iloji bo'lsa senga qo'shib bersa mening umrimni. Bir kechalik allang hurmati uchun 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam, ko'chirsam qalblarga qalblarning kuchin, qarzim uzilmasdan qolib shunda ham. Ona, mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, senga yuragimdan yasardim haykal. Yo agar bo'lsaydim mo'yqalam naqqosh, surating chizardim berib ming sayqal. Ona, oralab qolibdi sochlaringga oq, ol meni sochlarim qoralarini, tishlaring tushibdi xo'rsinma biroq, ol meni tishlarim saralarini. Xiralashib qolmish ko'zlaringda nur, ko'zlarim nurini olgin onajon, roziman xizmating qilsam bir umr, yuragim qo'rini olgin onajon. Onajon, qay birin olayin tilga, men uchun chekmading ne zahmatlar, dilingdan qay birini ko'chiray dilga, axir menga sarflading ne fursatlar. Oltinga teng edi har daqiqasi. Mana meni tashvishimdan sochlaringda oq, sevinchu iztirob barchasi senga ozor bergan bedorlik charchoq. Ko'zingdan uyquni olgan kechalar, rohatingni buzgan sho'x beboshligim, oh qalbing oliy janob ekan bunchalar, ko'zingni quvnatgan olov yoshligim. Bularni hammasi Bular hammasi qalbing harorati emasmi, ona? Shular hammasi umringni zahmati emasmi, ona? O'zing yemading, yedirding menga. O'zing kiymading, menga kiydirding. Gavhari shamchiroq tuyuldim senga, go'yo atrofimda aylanib yurding. Muqaddas insonsan, ona, ulug' insonsan. Aslida insonni yaratgan ona, zamonga murabbiy, zamonga jonisan, olamga nuru ziyo taratgan ona. Ona, tunday qora edi seni o'tmishing. Palaxmon toshiday otdilar seni. Motam saro edi seni o'tmishing, go'yoki mol sifat sotdilar seni. Nonday aziz boshing yerga egilib, toshlarga urilgan bechora onam. Yo'q, yo'q, bular o'tmish, qorong'u o'tmish. Sen endi tillarda dostonsan, onam. Sen o'zing hayotning go'zalligisan. Farzandin fazoga uchirgan inson, mehru sadoqatning azalligisan. Qalbingni qalblarga ko'chirgan inson. Qabul et, onajon, yurak so'zimni senga bag'ishladim. Senga, azizam, nainki so'zimni, balki o'zimni senga bag'ishladim. Ey nuru didam.